Qalaysizlar? Mashinangiz zo'r ekanda. Menga yoqdi-da. Nima ish qilasiz? Halol mehnat ishlashga olamiz biz ham. Ha, xudo xohlasa halol ishlab. Ota-onam duosini olganman. Ha, ota-onanglar duosini olinglar. Bu Kiaga o'xshaydi bu. Bu Kia-ku bu. Katta bo'lsam tani Wagonda ham yuraman, shu mashinada ham yuraman. Xudo xohlasa, ukajon, nasib Zo'r qilsin. ekan. Rahmat. Man hozir to'yga ketyapman-da, bo'lmasa uchirib kelardim. Xo'p, keyin kelaman, uchirib kelaman. Qachon? Qachon? To'yga kech qo'ydi o'shandami? Ha. To'yga olib ketding bizani? Aytayotdim mana biz ham shu yili ham mundoq qilib, shu yili biz ham bunaqa bundoq olaman, bundoq olaman. Kel o'tirlaring, uchirib kelaman, bo'pti. Kel o'tirlaring. Duo qilib qo'yasizlarmi, xullas? Tayyormisizlar? Tayyor. Tayyor. Ketdi. Tayyormisizlar? Ha. Oynan qara. Qizinglar yo'qmi? Qizinglar oldin так o'yindan tushirib o'tib ketamiz. Bor, bor. Mana duo qilib qo'yasizlar? Ha? Qani, omin qizlaring. Omin. Ishlar yaxshi bo'lib ketsin, mashinalar ko'paysin. Amin. Adasini hajga jo'natsin, undan ham yaxshi zo'r mashinalar haydasin. Amin. Allohu akbar.